Assalomu alaykum. Bu videomiz faqat shu YouTube'ga qiziqadigan, blogerlikka qiziqadiganlar uchun bo'ladi. Ya'ni hozir eng ayni vaqti o'sha blogerlikda yoki o'sha YouTube'da biznes qilishda ayni vaqti hozir O'zbekiston sharoitida. Shunga hozir ko'rib chiqdim men. Agar blogger bo'laman deganga, misol YouTube'da ham har xil kurslar, o'rgatadigan kurslar bor, bepul ham bor, pulligi ham bor. Shularni ko'rib bir narsa ana sizlarga ham aytay, aniqroq tavsiya deydimi? O'zim ham shu narsaga o'qimoqchiman. Hozir bor bizda ayni vaqtda Abu Solih Fox kanalida ular ham o'sha Toshkentda bo'lyapti. YouTube'ga blogerlikni o'rgatyapti ular ham. Lekin hozir boshqa blogerlar ham misol video dars qilib sotyapti, boshqa qilyapti. Eng ma'quli hozir bizga nima deydi? Aynan YouTube'ga Glam'ni o'zi asosan pul topish uchun kiradi ko'pchilik. Qiziqish ham bo'lishi kerak shart. Lekin bulam normal YouTube'ga faqat bu narsa boshida nima deydi, boshida sabr qilib berish kerakda bu ishga. Kamida bir yil sabr qilib shunday havoga bo'lsa ham ishlab berish kerak. Keyin sekin-sekin o'sha daromadga ham kiradi va normal summaga ham chiqadi. O'sha Koreyani puli deysizmi, o'sha oyligi, o'shanaqa summalarga ham bemalol chiqadi. Qanchalik staj katta bo'lgan sari daromad ham ko'payib boradi. Boshlab olish, lekin muhim narsa mana shu narsani, shu sohani boshlab olish. Hozir kuzatib chiqdim. Eng qulayi hozir Oybek Qosimovda blogerlik maktabi eng qulay hozirgi vaziyatda qulay ekan. Nimaga? Nimagaki eng arzon varianti bularda 100 dollar ekan, ya'ni 8000 rubl. Dollarda, rublda, so'mda farqi yo'q, bir xil narx ekan, eng arzon tarifi. Unda YouTube'da boshidan 0 dan boshlanadi. Hamma narsa o'rgatiladi va bitta faqat YouTube'ga misol nima deydi? Tushunchalar berib, shunchaki o'rgatib qo'yilmaydi-da. O'sha dars davomida kanalni ham o'sha vaqtda ochasiz. O'sha vaqtda sozlamalar qilish kerakmi, qanaqa video olish kerak, qanday mavzu tanlashingiz kerak, qanday pulni yechib olasiz, hammasi etapma-etap iloji bo'lsa o'sha dars jarayonida bo'ladi. Shu narsani hozir o'zim ham o'qimoqchi bo'layapman, shunga sizlarga ham bir tavsiya qilmoqchi bo'ldim. Unda faqat YouTube haqida emas, o'sha biznes haqida ham darslari bor ekan. Xohlasangiz yo Telegramda, agar men blogerlik qilmoqchiman yo biznesni Telegramda qilmoqchiman yoki Instagramda qilmoqchiman desangiz ham bunaqa sharoitlar ham bor ekan. Endi menga qizig'i YouTube bo'lgani uchun hozir YouTube'da aytyapman sizlarga. YouTube'da kanal ochish hamma narsasi o'rgatilar ekan. Agar misol meni kanalim nomini aytib borsalaring 25% skidkasi ham bo'ladi. Gaplashdim o'sha Oybek akaning yonidagilar bilan. Telefon nomerini qoldiraman pastda. O'sha telefon nomerdan shu Telegramga yozsalaring, misol o'sha Olimjon To'rayevich kanalidan keldik, misol shu kanal nomidan kelyapmiz, qatnashmoqchimiz desalaring, 25% skidka qilib berar ekan. Endi men eng arzon tarifda aytyapman, 8000 rubl ekan. Keyin 14000 rublligi bor ekan. Keyin ketaveradi, ko'payib ketaveradi, qimmatlashib, endi buni qo'shimcha o'rgatadigan narsalari bo'ladi. Eng qimmat VIP tariflariga endi Oybek akaning o'zi, Oybek Qosimovni o'zi o'rgatadi. Endi bu YouTube'ga qiziqqan odamga shart emas Oybek akaning o'zini o'rgatishi.
o'zingizda harakat bo'lsa bemalol olib ketasiz. Hozir nima demoqchiman? Hozir ayni vaqti. Hozir 1 yildan keyin ancha qiyin bo'lib qoladi. 2 yildan keyin undan ham qiyinlashaveradi. Yildan yilga qiyinlashadi. O'sha tezroq obunachilar yig'ib monetizatsiyaga ulanib, unda ko'proq pul topishga qiyinlashib boradi. Nimaga desa, hozir bozor katta, lekin hali blogerlar yetishmaydi. Unchalik ko'p emas. Hamma sohada yo'q bloger. Masalan, mana Rossiyada necha yildan beri bu O'zbekistonda hali blogerlik tushunchasi yo'q paytda ham Rossiyada ko'p edi blogerlar, lekin hozirgacha yangidan yangi blogerlar kanal ochib ish boshlaydi, lekin yildan yilga ular blogger ko'p bo'lganidan nima kirish rivojlanib o'sib ketish qiyin. Mana yoki Amerika bo'lsin, ingilizcha kontentlar, lekin hozirgacha misol ingilizcha kontent yuritsa rivojlanadi, lekin o'zbekchada rivojlangandan ko'ra qiyin rivojlanadi boshlanishi. Qiyin misol ingliz kontent yo ruslar bunaqa tomoshabin ko'pligi hisobidan ular keyin rivojlanib ketishi mumkin, podpischi ko'payib, lekin boshlashga qiyin bo'ladi. Shuning uchun hozir boshlaydiganda eng vaqti boshlashga. Shu narsani aytmoqchi edim sizlarga. Boshqa blogger kurslari yo video darslardan ko'ra eng qulayi, eng effektivnisi shu Oybek Qosimovniki deb o'yladim. Keyin yana bir narsa bor ekan bu yerda. Siz shuna shart qo'yilar ekanki, garantiya beriladi. Siz blogerlikni boshlaysiz. Ular aytgan nima aytsa, misol nechta kanal ochish kerak, nechta video qo'yish kerak, hammasini aytganini aytgan joyiga bajarib, 6 oy davomida hamma aytganini qilib rezultat ololmasangiz, o'sha pulingizni qaytarib berar ekan. O'sha garantiya bilan o'qitishyapti. Shunga shunisi menga yoqdi. Keyin eng asosiy maqsad bizda ko'proq endi ko'pchilikda YouTube'da shunchaki blogerlik emas, daromad topish maqsad bo'lgandan keyin eng qulay variant shu. Biznesmen odamdan biznesni o'rganiladi. Blogerlar ichida biznes bloger Oybek Qosimov deb bilaman. YouTube blogerlari ichida eng mashhurlari ichida. Shuning uchun sizlarga shuni tavsiya qilyapman. Nomeri pastda turadi. Shu nomerga Telegramga kirib bemalol yozib yo telefon qilib gaplashsalaring bo'ladi. O'sha gap, o'sha meni kanalim nomini aytib kirsalaring 25% skidka bor ekan. Eng arzon tarifi 8000 rubl, 100 dollar bo'ladi. 25% skidka. Agar qimmatroq tariflarga kirsalaring ham tushuntirishadi o'zlari. Xo'p, shunaqa gap. Ayniqsa mana Surxondaryoga juda kam bizda blogerlar. Endi boshqa joylarga ham bilmadim. Endi vodiyda ko'proq blogerlar. Ko'pchilik vodiyda deb bilyapman. Hozir ko'pini ko'ryapman, lekin bizda yo boshqa voha taraflar, Qashqadaryo taraf bo'lishi mumkin yo Samarqandmi, ularga uncha ko'p emas. Hozir ayni vaqti o'z o'rningizni topib olish o'sha YouTube'da. Agar o'zingizda o'sha YouTube'da men o'sha YouTube'da olib keta olaman yo o'sha narsaga qo'limdan keladi degan o'zingizda qat'iyat bo'lsa, buni kechiktirib yurishdan foyda yo'q. Men ham xuddi shunday 1 yil yo 1 yil emas, deyarli 2 yil shunday yurganman. Qiziqib, lekin boshlolmasdan, oxiri hech qanaqa kursga o'qimasdan boshlaganman-ku, lekin 2 yil vaqtim ketgan shu narsani o'zimga qat'iy o'sha narsani boshlayman deb boshlab ketishimga vaqtim ketdi. Agar 2 yil oldin boshlaganimda hozir ancha natijalar balandroq bo'lardi. Yildan yilga rivojlanish kanal ochganda ham misol 2016 yilda shunday kanal ochib o'zbekcha gapirsangiz bo'ldi dedi. O'sha o'zbeklar podpiska tashab birdan obuna bo'lardi-da, bunday yo'q edimcha, ko'p bloger yo'q edi. Mana endi ancha ko'paygan. Bundan keyin ham endi yildan yilga ko'paysa ko'payadi, kamaymaydi. Hozir ham vaqti. Hozir ham kech bo'lgan yo'q.
boshlash kerak. Eng effektivnisi agar o'zingiz o'rganaman desangiz ham bor YouTube'da kanalimiz rusça o'zbekcha ham o'rgatadigan videolar juda ko'p. Lekin buni nima farqi bor? Oybek Qosimov kurslarida sizga bir kurator bo'ladim, sizni misol nima deydi? Davay, davay deb turadigan odam bo'ladi. Misol sizni qilayotganingizni tekshirib, oxiri sertifikat beriladi bu narsaga o'qigandan keyin endi. Muhimi bizga sertifikat emas, o'sha narsani ishni o'rganib, o'sha boshlab olish, boshlab olgandan keyin o'zidan o'zi ketadi bu narsa. Faqat boshlab olish qiyin bo'ladi. Vaqt ketkizmasdan tezroq boshlagan ma'qul. E'tiborlaringiz uchun rahmat.